Alaykum. Do'konimiz mijozlari, bizada yangilik, новинка shtamplar kelishni boshladi. Ko'rishingiz mumkin, mana atlaslar, trenddagi o'sha eng so'nggi chiqqan fasoni, materiali ham yaxshisida, качество si ham zo'rida. Bilmando garohli ko'payganda ikkinchi partiya olib kelib sotibdi. Xudo xohlasa, materiali zo'r, haqiqiy toza original bo'ladi bular. O'sha tegi qizil, garxi o'qida, bu tegi qora, garxi o'qida keldi. Hop, yana trenddagi ikkinchi partiya olib kelib sotibdi. Mana, ko'rishingiz mumkin, toza shtamp doimgilik bo'ladi bular. Materiali zo'r, качество si yaxshisida. Tagi qora, guli qizil degan bor, zangor bagligi. Mana bular, ko'rishingiz mumkin, mana shu eng original, eng yaxshisi. Mana shu chokdan chiroyli chiqishi ham, готовый ga o'xshab chiqishi ham shu bo'ladi. Hop, keyin qizildan keldi, tagi qizil, guli oq, bargi йодовый rangda bo'ladi. Bu ham chiroyli chiqqan chokdan, material zo'r, качество si yaxshisida. Tagi бордовый rang, guli zangor, oq gulli aralashgandan ham bor bunda. Bu ham chiroyli chiqadi, materiali yaxshi, качество zo'rda. Hamma rang, hamma расцветка larimiz bor. Xudo xohlasa, arzon narxda qilib beramiz. Доставка xizmatimiz ham bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, arzon narx qilib kelishtirib beramiz.